Mana турецкий заправка larimiz bor. Perlaniki. Bularni 500 mingdan qilib beramiz. 3 ta наличка li. Mana yonboshdan. Mana materiali ham вообще zo'r. Заправка ga o'ta chiroyli turadi. Chiroyli, original narsalar ekan. Do'konimizda hamma narsa topish mumkin. Mana to'rtta наличка li постель larimiz bor. Bular ham chegirma narxda 330 ming, вышивка li, satin. Корейский постель larimiz bor. Mana bular корейский, bir kishligi 250 mingdan qilib beryapmiz. Shu havo rangi chiroyli ekan. Ha, bu ham juda chiroyli. 100% Materiali- paxta ekan a bular. 100% paxta bular. Ha, Allanna mana постель larimiz bor. Bular to'rtta наличка li. 230 mingdan, chegirmada 210 mingdan qilib beryapmiz bularda. Mana турецкий постель larimiz bor. Турецкий одеял bular. Ikkita наличка si bilan 600 ming qilib beramiz. Har xil расцветка lari Bular bor. одеял mi, chiroyli ekan a? Ha, bular Turkiya одеял larimiz. Mana баклажка dasturxonlarimiz bor. 360lik, mana 12 ta stol stulga tushadi. Жемчуг li, juda chiroyli. Tayyor tikilgan Tayyor ekan a? Tikilgan. Endi buni баклажка olib, metraj кружева olib tiktirgandan ko'ra arzon tushadi. Bularni 130 mingdan qilib beryapti chegirma narxlarda. Yaxshi ekan, tayyorgina. Yaxshi, narxlarimiz juda Aytsam, sifatli. Корейский ham zo'r ekan a? Ha, bu корейский lar ham juda yaxshi. Чисто Judayam paxta, chiroyli sintetikasi yo'q. Juda ham go'zal ekan. Bu одеял laringiz ham zo'r ekanda. Ha, турецкий одеял larimiz ham juda yaxshi, sifati zo'r ularda ham. Mana турецкий bemik заправка larimiz bor, juda chiroyli. Заправка ga вышивка li, bu ham uchta наличка li. Kelinlarga zo'r Kelinlar ekan a? Uchun заправка o'ta chiroyli, вышивка hamma joyda. Bu narxi qancha ekan bu? Bular narxini 650 ming qilib beryapmiz. Ha, chiroyli. Kulol одеял larimiz bor, mana kitob одеял larimiz. Mana shu одеял larni ayting, qanchadan? Одеял larimiz 420 mingdan qilib beryapmiz оптом narxlarda. Elegant oqqush par ko'rpalarimiz bor. Bular 280 mingdan qilib beryapmiz. Летний par ko'rpalar.